بسم الله الرحمن الرحيم. قلم من هذا؟ بوكمنين قلم ديليت سعيد سعيد هر دويم ديدك جو سوال بيرت. قلم من هذا يا علي؟ اي علي يا علي اي علي بوكمنين قلم علي علي هذا قلم المدرس بو اوكتوچنين قلم. بو يرده ا اي اولارغه قاراب اولامز چونكي o'zimiz mustaqil so'zlashayotganda yoki gap tuzayotganimizda mana shunga o'xshagan gap kelsa shunga qiyos qilib a u ilarini qo'yib ketaveramiz. Xo'p, baytu man haza bu kimning uyi? Haza bu nima qilamiz? Xo'p, bu yerda nima deyaptilar? Ajib anil asilati kama ajaba anil su'ali aliyun mustamalan fertilati bayna qosayn. Xo'p, bu yerda aytayaptilarki, Ali qanday javob bergan bo'lsa, sen ham shunday javob ber deyaptilar. Xo'p, baytu man haza? Bu kimning uyi? Haza baytul mudarrisi. Bu mudarrisning uyi. Faslu man haza? Bu kimning sinfi? Haza faslul binti qilamiz. Bu qizning sinfi. Binti qilamiz. Al mudarrisi bo'ladi. Xo'p. ابن من هذا؟ بو كمنين اغلى؟ هذا ابن المهندسي. ها؟ مهندسي اي بولد بو مهندسنين اغلى. سرير من هذا؟ بو كمنين كاروات؟ هذا نما خلامس؟ هذا هاب هاب جواب بيرامز هذا Sarirul ibni bu o'g'ilning karavati bo'ladi. Bu yerda haza ibnul muhandisi bu muhandisning o'g'li bo'ldi. Xo'p, qittu man haza bu kimning mushugi? Haza qittul waladi qilamiz. Bu bolaning mushugi. Bugungi darsimiz shundan iborat.